Assalomu alaykum. Juda ham yumshoq chiqadigan kek tayyorlaymiz. Buning uchun tuxumimizni chaqib olamiz. Hamma tuxumimizni chaqib olib, ustidan shakar solib, oppoq massa bo'lguncha mikser qilib olamiz. Massamiz oppoq bo'lgandan keyin sutimiz bilan yog'imizni solib olamiz va yana mikser qilishda davom etamiz. Mana idishim kichiklik qilib qoldi. Kattaroq idishga solib oldim. Mana endi quruq massamizni solib olamiz. Unimizni solib, keyin razetka tirimizni solib, valerinamizni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Massamizni suyuqlik shunaqa holatda bo'ladi. Endi ikkiga bo'lib olamiz. Kakao solib oldim. Bitta bo'lganimga yaxshilab aralashtirib olamiz. Qolipimizni yaxshilab yog'lab, o'rtasiga xohlagan narsalardan foydalansangiz bo'ladi. Men peradan foydalandim. O'rtasiga pera qo'yib oldim. Endi massamizni birdaniga hammasini solib olamiz. 160 gradusda tepasini yoqmasdan faqat pastini yoqib pishirib olamiz. Pishga yaqin ustini yoqamiz. Juda ham mazali bo'lib chiqadi. Taylab ko'rishingizni maslahat beraman.